Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu bino 1976-yilda bolalar bog'chasiga moslashtirib qurilgan bo'lib, o'tgan davr mobaynida bu bino maktab sifatida xizmat ko'rsatgan. 2007-yilda esa 9-son oilaviy poliklinikaga moslashtirilib berilgan. Mazkur eski poliklinika binosi 120 qatnovga moslashtirilgan bo'lib, issiqlik tizimi mutlaqo ishlamas edi. Bu esa tibbiyot xodimlariga ham, tashrif buyuruvchilarga ham bir qator noqulayliklar tug'dirardi. Ushbu kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida mahalliy budjet mablag'lari hisobidan 4 milliard 286 million so'm mablag' ajratilib, 200 qatnovga aholi uchun barcha qulayliklarga ega yangi 3 qavatli zamonaviy bino qurildi. Muassasa salomatlik uch loyihasi doirasida zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlandi. Laboratoriya uchun zamonaviy biokimik analizator, binokular mikroskop, zamonaviy 3 kanalli EKG apparati va zamonaviy kompyuterlar ajratildi. E'tiborlisi ayollar maslahatxonasi bo'limi, onalar maktabi, sog'lom ona va bola xonasi ajratilib jihozlandi. 103 tez tibbiy yordam xodimlari uchun shart-sharoitlar yaratildi. Mana binomiz zamonaviy 3 qavatdan iborat. Birinchi qavatda e'tibor bergan bo'lsalaringiz, kirganda ro'yxat xonamiz, ko'rikxona, bu yerda zamonaviy laboratoriyamiz, tahlilxonamiz, yangi funksional diagnostika bo'limimizda zamonaviy elektrokardiograflar, zamonaviy ultratovush tekshiruvi apparatlari bilan ta'minlandik. Mazkur poliklinika shahardagi 5 ta Bog'isaroy, Hunarmandlar, Hazora, Vatanparvar, Do'stlik mahallalaridagi 29 mingdan ziyod aholiga xizmat ko'rsatadi. Ushbu muassasa shifokorlari va tibbiyot xodimlari yangi binoda rasman xalq xizmatiga kirishdi.